azubillahi minas shaytonir rojim bismillahir rohmanir rohim foydalar mavzusidan ikki yuz beshinchi foyda sharhi ummat kelajagiga reja tuzish zaxira g'amlash tavakkulga zid emasligi va baxillikka ham kirmasligi haqida bugun odamlar baxillik zuht va shar'iy siyosat o'rtasini ajratish olmaydi ko'pchilik misol tarzda aytsak bir gohida amir odam musulmonlar amiri yoki gohida bir qo'lida bir nechta odamni o'qitayotgan bir tolib yoki bir da'vatchi olim odam siyosat qilib kelajakni o'ylab agarda rizqni toi qo'l ostidagi yoki amir odam qo'l ostidagi fuqarolarnimi ya'ni qo'l ostidagi musulmonlarni ozroq rizqini tang qilsa ya'ni ularga oyligini kamaytirsa yoki ozroq ta'minotini qisqartirsa odamlar uni baxilga chiqarishadi qizg'anchilik qilyapsan bermayapsan bizga yetadigan narsani deydi hattoki bir oilada ham ya'ni masalan erkak kishi ozroq uzoqda o'ylab reja qilib bunday tortsa agar ro'zg'ordan ya'ni ozroq qattiqqo'llik qilsa ko'pchilik birdaniga uni baxilga chiqaradi xotinlar bolalar yoki baxillik qilganim yo'q desa unda tavakkulsizga chiqaradi senda tavakkul yo'q ertaga deydi va zuhd yo'q senda deydi ha ertani o'ylayapsan zuhd bo'lsa sen unday qilmasding deydi aslida esa bu narsalarni o'rtasida farqni ajratib olishimiz kerak odam zohid bo'lishi tavakkulchi bo'lishligi rejasiz tadbirsiz palapartish yashayverishligi degani emas odam reja qiladi tadbir qiladi ehtiyotlarni oladi keyin tavakkul qiladi mana shunga hozir qur'ondan bir misollar keltiramiz yusuf alayhissalomni qissalaridan qaraylik podshoh tush ko'rdi olloh shu podshohga tush ko'rsatdi misr xalqining o'n besh yillik kelajagi ana shu tushga qarab turgandi bu tushni hammamiz bilamiz podshoh tushida ko'rdiki yettita semiz sigir keyin yettita ozg'in sigir kelib ularni yeyayotganligini ko'rdi va yettita yam yashil boshoq va yettita qurigan boshoqni ko'rdi bu nimasi ey yusuf menga ayt tush tushimni ta'birini dedi yusuf olib kelib yusuf alayhissalom aytib berdilar tushdi tabirini yetti yil ekin ekasizlar to'ldirib to'ldirib ana shunda chiqqan hosilni boshog'i bilan qoldiringlar dedilar illo ozroq yemishlaringga olinglar qolgani boshog'i bilan tursin so'ngra shu yetti yildan keyin to'kin sochinlik yillaridan keyin yetti yil qahatchilik yillari keladi mana bu yettita ozg'in sigir ana shu yillarda sizlar avvalgi yetti yil to'kin sochinlikda bosib qo'ygan g'allani yeysizlar o'n to'rt yil o'tdimi qarang o'n to'rt yil yetti yil to'kin sochilik bo'lar ekan misrda va atrofdagi boshqa davlatlarda yetti yil qahatchilik bo'lar ekan shuning uchun yetti yil to'kin sochillik vaqtida ozginasini yeb qolganini olib qo'yish kerak ekan qaatchilik yillariga boshog'i bilan yana keyin qahatchilik yillarida o'shalarni yeb yotar ekanmiz yetti yil keyin o'shanda ham ozrog'ini olib qo'yinglar baribir deganlar yetti yil yirkan ekan deb hammasini yeb tashlamaysan endi nima qilamiz ozrog'ini olib qo'yib desalar aytganlarki chunki o'n beshinchi yil keladiku o'sha yilda yana yerga ekishga bizga urug' kerakku to'g'rimi agar endi yetti yil qaachiliq ekan deb hamma narsani yeb tashlasak keyin ho yomg'ir yog'aydigany yil kelganda don bo'lmasa ekkan yerga bug'doymi makkajihoymi nima bo'lsa ham nimani ekamiz qaatchilik davom etaveradi yana ha ertaga xudo podshoh birga bo'lar deb yb tashlaveinglar hozir nima demaganlar tasavvur qiling yetti yil to'kin sochinlik vaqti bo'lganda hammasini yeyversa odamlar keyin manau yerda yetti yil ocharchilikda nimani yer edi ho'p yoki ayting yetti yil ocharchilikda endi ha bor yo'g'i yetti yil ekanku deb yeb tashlasa hammasini keyin o'n beshinchi yil kelganda yerga nimani ekar edi ko'ryapsizmi bu narsalar tavakkulga zid emas ekan yoki qizg'anchiqlik emas ekan yoki qattiqqo'llik emas ekan zudga teskari emas ekan yusuf alayhissalom o'n besh yillik rejani tadbirini qilyaptilar yana oyatda bir nuqta bor qarang boshog'i bilan olib qo'yinglar degan joyi yetti yillik g'allani to'kin sochinnin yillarida boshog'i bilan olib qo'yinglar qahatchilik yillariga nega boshog'i bilan ya'ni buning sababida ulamolar aytishganki chunki boshog'idan ayirsanglar qurt yeb qo'yishligi mumkin chumollar masalan yeb qo'yishligi mumkin g'allanida kalamushlar yeb qo'yishligi mumkin har xil hasharotlar yeb qo'yishligi mumkin bosh og'i ilan qo'yinglar shuning uchun deganlar tursin keyin yana bitta hikmat bu yerda yetti yil qahatchilik bo'lar ekan qarang xop qahatchilik faqat insonga bo'lmaydi inson boqayotgan mol qo'ylariga ham qahatchilik keladi to'g'rimi ho'p ular nima yeydi ulamolar ana shu tafsirda tavsirda aytganlarkizerakligini ko'ryapsizmi tushda podshoh ko'rgan boshog'idan dalil olyaptilar bug'doyni boshog'i bilan asrab qo'yishlikka nimaga nimaga boshog'i bilan asrab qo'yiladi desa chunki mol qo'ylar yeyishlik kerak mol qo'ylarga ham ocharchilik keladiku yetti yil ular nima yeydi shuning uchun ham tushda qarang mol ko'rilyapti yettita sigir yettita sigirni yeayotgani keyin yonida yettita yashil boshog'lik boş, bug'doy va yettita qurigan boshog'lik bug'doy ko'rinyapti bundan yusuf alayhissalom olyaptilarki demak mol qo'yga bug'doy kerak yam yashil vaqti qurgan vaqtga olib qo'yish kerak o'shanda odamlar ham yeydi uni somonini yetti yil to'kin sochinlikda yig'ilgan bug'doyni somoni bilan olib qo'yinglar dedilaru uni somonini keyin mana mol qo'ylar yeydi qarabsizki yetti yillik ocharchilikdan odamlar ham hayvonlar ham chiqib ketyapti nafaqat inson o'zini yuqoridagidek kelajakdagi hayotiga balki hattoki hayvonotlarni kelajakdagi hayotiga zaxira qilishligi joizligiga balki kerakligiga dalil chiqyapti mana shu narsadan olloh tush orqali shuni yusuf alayhisalomga ta'lim berdi bu hech tavakkulga yoki zuhdga zuhga emas ekan yoki baxillik emas ekan bu narsalar yana bir bunga misol umar roziyallohu anhudan kelgan rivoyat imom ahmad musnatlarida keladi bu umar roziyallohu anhu yangi fath bo'lgan yerlarni mujohidlarga taqsimlab bermaganlar aslida rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonida rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana shunday qilardilar ya'ni qaysiki bir yer fath bo'lsa musulmonlarga bo'lib beradilar masalan haybar yerlari fath qilinganda yahudiylardan olinganda rasululloh salllohu alayhi vasallam mujohidlar o'rtasiga shuni taqsimlab berganlar yerlarni umar roziyallohu anhu xilofat zamonlariga kelyaptilarda mana shuni yangi fath bo'lgan yerlarni mujohidlar o'rtasiga taqsimlab bermayman deganlar nimaga rasululloh alloh amriga qarshi chiqishdan emas bu aytganlarki endi musulmonlarning oxiri borda hali degan ya'ni kelajak avlod borku hozir qaysi yer fath qilinsa o'shani mujohidlarga bo'lib beraversak tugaydimi yer keyingi avlod keyin qayerda yashaydi ularni nima shaxsiy mulki bo'lmaydimi endi umar roziyallohu anhu shuning uchun aytganlarki men ham rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanday qilib taqsimlab bergan bo'lsalar men ham xuddi shunday taqsimlab beraverardim lekin kelajak avlodchi hammasini taqsinlab tashlaversa ular qayerdan yashaydi uyni qayerdan soladi ular deganlar hop endi kimda aytadiki alayhi bilmaganlarm shu narsani deyd rasululoh sallallohu alayhi vasallam bilganlar lekin raululloh sallallohu alayhi vasallam zamonlarida o'sha muhojirlarga judayam katta ehtiyoj bo'lgan ularni uyiga shuning uchun rasululloh sallallohu alayhi vasallam taqsimlab berganlar u har doim shunaqa qilinishi kerak bo'lgan siyosat bo'lmagan vaqt talab qilgan u siyosatni boshqa vaqt keyin boshqacha siyosat umar roziyallohu anhu shuni tushunganlarki demak u joiz bo'ladi rasululloh alayhi vasallamn amrlariga qarshi chiqish bo'lmaydi u xullas bu qissadan bizga ibrat mana qarang kelajak avlod qayerda yashaydi şey deb g'am qilyaptilar umar roziyallohu anhu qayerdan uy soladi ular qayerdan yer oladi o'ziga hamma fath bo'lgan yerlarni mujohilarga taqsimlab beraversak deb kelajak avlodni o'ylab umar roziyallohu anhu mujohilarga taqsimlab bermaganlar garchi rasulu taqsimlab bergan bo'lsalar ham mana shayx sulaymon ilvon fakkollohu asroh alloh u kishini qamoqlikdan ozod qilsin asrlikdan shu kishi yuqoridagi ki umar roziyallohu anhuni qissasini rivoyat qilib turib aytganlarki mana shu rivoyatdan kelajak rejasini tuzish joizligiga dalil chiqadi bu zohidlikka zid emas ya'niki tavakkulsizlik sanalinmaydi tavakkul yo'qqa odamni yoki baxliga chiqarilmaydi balki umar roziyallohu anhu mana kelajak avloddagi musulmonlarga g'am qilyaptilar bunga yanada bitta yorqin bir misol rasululloh sallallohu alayhi vasallam ahli oilalariga bir yillik oziq ovqat baytulmoldan ajratganlar aslida qarang ha ertaga hali bormi biz yo'qmi biz olloh biladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday desalar bo'lar edi lekin bir yillik oziq ovqat ajratib qo'yganlar ahli oilalariga ulamolar buni shahida aytishadiki chunki nafs shunaqa narsaki agar uni oldida ana shu intiqqan narsasi hozir bo'lib turmasa hamma ishingizni oyog'iga bolta masalan turib ilm olmoqchisiz nafs ulgur vasvas qilaveradi sizni ilm olib o'tiraversan ertaga bolang och qoladi xotining och qoladi keyin nima bo'ladi deb nafsiz sizni vasvas solaveradi ilmingiz ham tatimaydi ishni ham bir do'ndirib qo'ymagan bo'lasiz qarasangiz o'ylab o'ylab ilm o'qigan kishi bo'lib o'tiraverasiz na ilmiz bir barakasi bo'ladi naki bir ishlab bir narsani qoyillatib qo'ymagan bo'lasiz qarasangiz vaqt o'tib ketgani qoladi yoki ibodat qilmoqchisiz nafs shayton hayolizga olib kelaveradi sen ibodat qilib o'tiribsan hali ertaga yeyayotgan narsang yo'q ertaga nima bo'ladi xotining qarab turibdi qo'lingga bolang qarab turibdi deydi ana shu paytda shu shaytonni ovozini o'chirish uchun nafsni ovozini o'chirish uchun mana shu yerga oziq ovqatni olib kelib qo'ying nafsiniz xotirjam bo'lsin o'zimiz aytgandek ko'ziz to'q bo'lsin mazza qilib ibodatingizni qiling keyin maza qilib ilmingizni oling bu hech qanaqangi tavakkulga zid emas yoki yani, zuhdga zid emas xuddi shunday gohida borada endi yeb ich deyilmaydi mana yusuf hozir yusuh borida yeb qol demaganlarku yetti yil gohida ozroq tortiladi o'sha narsani bir amir shunday qilayotgan bo'lsa uni qo'l ostidagi musulmonlar tushunishligi kerak yoki bir oila boshlig'i shunday qilayotgan bo'lsa uni xotini bola chaqasi to'g'ri tushunish kerak baxillik qilyapti demasin birdaniga balki shu kelajakda nimanidir tadbirini qilayotgandirda ozroq pulni tejab deb mana shunaqangi yusunda uni tushunishlik kerak demak qattiq qo'llik har doim ham baxillikdan emas va har doim ham bu tavakkulga zid deyilmaydi allohu alam